Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'y ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani Shovondamiz. Bugun Jahongir akamda xonadonlarga yetib keldik. Bugungi video syomkamizda bir partiya 30 da. 30 dona. 30 bosh pachka. Bir qora hammasi. Hammasi bir qora. Qo'chqorlar lekin yemga tayyorlanadigan keyin ekan. Bu qo'ylar qayerdan keldi? Narx nech pul? Dasiyolar qanaqa? Hamma ma'lumotni do'lasa video davomida qo'ldan kelgancha berishga harakat qilamiz. Videolarimizni albatta oxirigacha ko'rib, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'shing deymiz. Hurmatli obunachilar, barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Bugun hafta kuniga dushanba, bugun 6 noyabr 2023 yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, qanaqa biz boshladik. Jahongir aka olmay. Salomat bo'ling, Sardar bey, yaxshisiz? Yaxshi yetib keldingiz. Olib keldingiz qo'ylarni. Ha, qo'ylarni olib keldik. 30 da? 30 dona bir pachka. Bir yemga, nasllikka. Ha, yemga ham bo'laveradi, nasllikka ham olsa bo'laveradi, mana shu qo'chqorlarni. Xisori zotdan-da? Ha, xisorlarda. Nechilik mana shu yoshi? Mana shular 7 oylik, 7 yarim oylik. 7 7 yarim oylik. Bo'ylari necha ekan? Bo'ylari 75 plus minus. 75 plus minus. Kilogrammlarchi? Kilogrammlarini tortmadik, tortib ko'rmadik endi. Oyoqlar endi. Oyoqlar endi. Mana shu sotiladi. Ha, kilasem, badallar ham yaxshi da, bo'lib qoladi. Suv yana bo'laradi hozir. Ha, uncha-muncha ehsonga. To'g'ri kelaveradi. Qo'chqor qarang. Pul yengilna so'yamaydi, bo'laradi mana shunda. Sifatli. Sifatlar o'shgido zo'rda. Vitaminlari bo'lganmi yo endimi? Vitaminlari hammasiniki 100% bo'lgan. Hammasiniki bo'lgan. 100% bo'lgan. Obari bog'lsa bo'ldi, ha? Ha. Xudo xolasa kelib oborasizlar, boqasizlar. Lekin qo'ylarni hammaga tavsiya qilaveraman. Sifat zo'r ekan. Qo'chqorlar zo'r. Dastavgas qayergacha bo'ladi? Dastavkasi Samarqandgacha. Samarqandgacha bunaqa ola ishqibozlar-ya, bir dona. Dalmatinda quloqlarini qarang, buni quloqlarini, tumshug'idan balandda, uzun. Chiroylikmi shu yo'mi? Ha, o'ta go'zal. Mana shu ham yaxshi boshlash ekan. Davom seropan-a? Davom serop, xudo xolasa olib kelinaveradi. Hamma obunachilarimiz yetadi. Kim qo'ylar ovoradir, yemni berilsa bo'ldi. Yemda turgan yem yeyishni biladimi? Yem deyaveradi, yemayib turgan. Yemayib turgan. O'ta yemayib turgan, ha. O'tadi-da yem deb turgan, xudo xolasa yem yuradi. Bir kepak makkani berib boqib tursa, ha, xudo xolasa. Yangi yilga mencha etlan so'ygan bo'laradi. To'shlari ham zo'rda. Yangi yilga tayyor bo'ladi hammasi. Yangi yilga xudo xolasa xotirjam tayyor bo'ladi. Mana shu yerga tikka ekanligini. Zotga go'sht yo'nalishga tavsiya qilaveramiz. Bitta arashani ham bor, arashani. Arashandini? Arashani. Mana yuzlarini qarang. Zotga og'arib turgan, zotga bo'laveradi. Junni ham qarangda mana. Junni ko'ring da akalar. Вообще boshqacha ekan, ha? O'ta yeb. Вообще mana kallasini ko'rsatdi kallasi. Junni. Ha. Вообще baqvat ekan shu yo'mi? Baqvat. Chors qo'ylarda. Shularni o'zini ham sotaveramiz. Sog'lomligi shundanda. Sog'lomligi. Tetik, dadil turadi qo'ylar sog'lom bo'lsa. Xudolasa sog'lomligini shunchalik. Lekin qo'ylar hammasi oyoq qo'l uzun-uzun, sifat zo'r. Eng asosiysi lekin hammasi gazi ham baland. Sog'lom qo'ylar. Gazi ham baland, uzun-uzun qo'ylar. Akalar, lekin xudo xolasa narxni ham hozir bir bomba qilib berishadi. Ha, narxni ham shu bomba qilib yuboramiz jonivorlarni. Narx internet portlari. Shohlasi ham bor, shohli ishqibozlariga. Shohlasi. Shohlasi bir dona. Bir dona shohlasi ham bor. Jahongir aka, narxida-da gap qani? Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Optimga 30 tasini gapiringchi. Odamlar 2 yarim 24 deb chiqarishyapti shu qo'chqorlarni. Arzonchisiz, boshqatdan yopishtirib edingchi. 23 yarimdan bersam nima deysiz? O'tib bering deyman-da, nechta pulni berasiz? 23 dan qilib beraman. Bo'ladimi? Bo'ladi, telefonni sen o'tib berasiz. Bir joyga bo'lsa, ha. Mana shu 30 tasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, ha. 2250 ming so'mdan beraman. Dastavkasini ham qilib beraman. Yo, bitta gap Jahongir aka. Bir joyga olishadi, 2250 tekis pul sanashadi. Dastavkasi ham shunday o'zi. Xayrisini qilib beraman, Sardor. 2250 tekisini qilib beraman. Xayrisini qilib berasiz. Ha, xayrisini qilib beraman. Bor mana. 22 dan yaxshi pul bo'ldi, ha? Mana. Rozi bo'lsangiz. 22 dan akamni sozasi o'lmasin, 22 dan bor bor aka, sotdik mana. 22 dan tekis bir joyga. Ha, 22 dan bir joyga ketdi. 30 tasi bo'lsa. O'zi arzonchiga. Mazah qilib boqsin. Olganda mazah qilsin-a. Obunachilar like tirsilar tursa kelaveradi. Buni davomi ochiq, xudo xolasa. Hali davomi ochiq. Ha. Donaga necha pulga kelishamiz? Donaga 100 ming so'm, 150 ming so'm razisa qiladi. Holatiga qarab-a? Holatiga qarab. Xudolasa telefon qilaverasiz, akalar holatiga qarab kelishadi. Lekin 2200 dan narx haqiqatdan bomba bo'ldi. Hali soliq qo'y narxida bo'ldi. Lekin hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, bari qo'chqor. Bari qo'chqor o'zi. Jonivorlar. Yaxshilab boqib tursa qo'ya qo'shgan ham bo'ladi. Hali keda o'zi chorsillab turibdi qo'ylar. Ko'ring. Qo'ylar tikka hammasi. Sog'lomligi shunda. Mana shuni juplab olaman deganlar, necha pul beramiz ikkitasini? Arashan bilan.
işte evrette, diploma olan birisi. Şu da hemen, yanında egisi. Hemen şu işten. 2 milyon 300 milyon sen biri oran. 2 milyon 300 milyon biri 2 milyon 300 milyon. Vadi bu ile bunun iki tek ya. He. Hemen sonra göz bir insan bu ile, bu da onası da sevgileri bu. Bu. Hop, can gerek ya. Hazırca şuları. Hazırca şuları. Gö. Nömer leyti var inki? Nömerimiz 88'lik. 88'lik. 700. 700. 67. 67. 89. 89. Aha. Telegram WhatsApp bari. Telegram WhatsApp bari. Kengi numaramız 93'lik. 93'lik. 923. 923. 47 47. 47 47. Hürmetli obunaşlar, dolayısıyla bir mala alaka hiç korasızlı. Bir tane like basıp kanalı abone olup koşu unutmayınız. Kengi videoları görüşünce sağ olun. Selam adı bana.